16 bob eng asosiysi munozara uyga kelsak jeb bizni kutib o'tirgan ekan keyingi harakatni boshlashdan oldin sizlar bilan gaplashib olmoqchi edim dedi u birodar ishlaringiz qanday ketyapti deb so'radi puaro sizga aytadigan bir ikkita fikrim bor meni puaro ikki yoqlama ledi bo'lish masalasi qiziqtirib qoldi Ha, bunga nima deysiz kim o'zi? Xuddi shu haqda sizga gapirib bermoqchi edim puaro jepdan Carlotta adams degan kimsani bormi deb so'radi uning nomini eshitganman lekin nima munosabat bilan eshitganimni olmayman. tushuntirib berdi. E, bumi? haligi taqlidchida nimaga u bilan qiziqib qoldingiz tekshirib aniqlagan va bilgan narsalarimiz haqida gapirib berdi nazarimda siz haq bo'lsangiz kerak kolaklar shlyapa qo'rqoqlar va sarg'ish parik bularning tagida bir nima bor ofarin bular bari albatta shunday bo'lgan deb nazarimda hayolliroq bular aslida sal boshqacharoq bo'lgan bo'lishi kerak

hamma faktlar shuning o'zi bilangina izohlanadi demoqchimisiz tabiiy hali ko'p narsalarning tagiga yetolganimiz yo'q lekin bu ham yomon taxmin emas bundan bo'lak yana boshqa fikr ham bor bu yerda firibgarlik bilan qotillikning umumiy ishga mutlaqo aloqasi bo'lmasligi mumkin shunchaki to'g'ri kelib qolgan qolganpuaroning bu, bu fikrga qo'shilmasligini yaxshi bilardim lekin shunga qaramay u moyillik bildirganday ehtimol deb qo'ydi qanday bo'lgan bo'lishi mumkin davom etdi haligi qalloblik soddalikdak korinyapti lekin kimdir ularning suhbatini eshitib turgan keyin undan o'z manfaati yo'lida foydalanib qolmoqchi bo'lgan bo'lishi mumkin qalay yomon omfikm lekin shaxsan menga avvalgi fikr to'g'riday tuyulyapti mana bu qiz bilan lord bog'lab turgan binbog'lazanjirni aniqlab tagiga kerak poro lord eorning amerikaga jo'natgan xatini gapirib bergan edi jeb bu bilan o'zim shug'ullanaman dedi baribir ham men qotillik qilish uchun karlotta adamsda moyillik bor deb o'ylayman boshqa bironta kimsada qotillik asarini ko'rmayapman dedi inspektor kapitan marshda to'g'ri ahga asos borga o'xshaydi qarzga botgan buning ustiga ertalab amakisi bilan sammanga borgan bu haqda uning o'zi gapirib kecha kechqurun borgan ular boy badavlat yahudiylar uning bahonasini no o'zim tekshirib chiqdim hammasi to'g'ri ular bilan tushlik qilgan so'ng teatrga borishgan keyin borib birgalashib yana kechki taomga o'tirishgan madmozelchi lord qizini nazarda tutyapsizmi bo'lmagan qaysidir bir taomyr tushlik qilgan bular uni o'zlari bilan operaga olib borishgan keyin uyiga tashlab ketishgan u rejent soat kelgan xoli qiladi Lord ejuarning kotibasi juda vijdonli ayol keyin u yerda eshik og'asi ham bor uni menga ma'qul bo'ldi deb ayta olmayman. u juda erkaklar yoqtiradigan darajada ko'rkam yigit shu yigitdan biroz shubham bor undan keyin lord earning xizmatiga qanday qilib kirib qolganligi unchalik aniq emas. bu yerda qotillikka sabab bo'ladigan biron nima sezmayotgan bo'lsam ham baribir u bilan o'zim shug'ullanaman yangi faktlar aniqlandimi? Ha. birinchidan lor ko'ch eshigi kalit yo'qolgan ekan bu g'alati menga boshqa narsa bundan ham muhimroq ko'rinadi lord Ejor kecha chek bilan pul olgan ko'p emas 100 yuz U pulni fransuz pulida olgan chunki bugun parijga uchib ketmoqchi bo'lgan edi buni qarangki pul ham yo'qolgan kim aytdi buni sizga

bu narsa endi ishimizni murakkablashtirib yuboradi albattajt xususidaing gapigaqarda bu oddiy qalamtarosh bilanyetgan jarohat ekan pihoningt boshqachashkbo'aatigusto'tkirroq ekanqovo'ini soldi yangi lord eo aftidan o'zining hazilidan juda quvonib yuribdi dedi jeb biz qotillikda ishonch komil qiziq ehtimol bu o'ylab yuribdiyam ishdir menimcha uning yuragiga g'ulg'ula tushgan amg o'limi uning ko'nglidagi ish bo'lgan endi bemalol rejent gega ko'chib o'ta qoladi bu paytgacha qayerda yashagan ekan martin Street bilan St. George Road'da. ja unchalik yoqimli joylar emas. yozib oling. Nimaligini tushunmasam ham yozib oldim ronald Regent Gate'ga ko'chib o'tadigan bo'lsa uning avvalgi yashash joyini bilishning nima qizig'i bor menimcha baribir qotillikni adams amalga oshirgan dedi jeb, o'rindan turar ekan. uni ayblashga aniq dalilimiz yo'q lekin bu hali ochiladi siz yana bir odamdan shubha qilishni nazardan qochirdingiz dedi puaro kim ekan u lord ejorning bevasiga uylanmoqchi bo'layotgan jentlemen men gersog mertonskiyni nazarda tutyapman ha undan ham shubhalanishga asos bor deb kulib de yubordi jeb lekin u parijda ku siz undan shubhalanmayapsizmi obbo musiya puaroey siz o'zingizchi jeb puaroning gumonidan oab kulgancha chiqib ketdio'n yettinchi bob eshik og'asi ertasi hech nima qilmadik jeb bo'lsa qattiq ishladi choy ichib o'tirsa kelib qoldi u g'azabdan ko'karib ketgan edi xato qilib qo'ydim bo'lishi mumkin emas birodar dedi puaro ha xuddi shunday men anavi yomon so'kinib yubordi eshik og'asini qochirib qocird g'oyib bo'libdimi ha qochib ketibdi uning qochib ketishiga qo'yib qo'yganim uchun urib boshimni yorgim kelyapti o'zingizni bosib oling sizga gapirish oson boshqarmadan taziringizni yemagansiz da ma'lum bo'lishicha bu bola politsiyada otning qashqasidek ma'lum ularning qo'lidan ko'p marta qochib qutulgan ekan jepning juda ruhi tushib ketgan edi puaro tuxumi qistagan tovuqday qaqillab unga tinimsiz ko'ngil bera boshladi men bo'lsam inglizlarga xos nazokat bilan soddalik bilan viski qu'yib inspektorning oldiga qo'ydim u viskidan ozgina xo'plab jonlandi baribir men uni hozir ham qotil hisoblay olmayman albatta u eshikka tanba qo'ygan deb bo'lmaydi bilasizmi uning astar avrasini ag'darib ko'rdim nazarimda qandaydir tungi ishratxonalarga aloqasi borga o'xshaydi nima bo'lganda ham o'ta ketgan firibgarligi aniq lekin bu u qotil degan ma'noni bildirmaydiku albatta ehtimol u qandaydir iflos ishlarga aralashib qolgan bo'lishi mumkin yo'q men qotillik adamsning qo'li bilan amalga oshirilganiga hech qachon bu qadar amin bo'lmagan edim Garchi hozir buni isbotlash uchun qo'limda dalil bo'lmasa-da. bugun uning uyini tintib qo'lga ilinadigan biron narsa topolmadim u juda ehtiyotkor bo'lgan uyida ham xatni ushlab turmagan faqat ishiga aloqador ayrim qog'ozlar bilan bir nechta shartnomalar turibdi ular ham yaxshilab va ustiga yozib qo'yilgan. nyu yorkdagi singlisidan kelgan ikkita xat turibdi ikki uchta qimmatbaho toshlar bulardan boshqa hech qanday arziguli narsa yo'q u kundalik tutmagan bu qizning deyish mumkinki hatto shaxsiy hayoti ham bo'lmagan shaxsiyymo bo'lgan dedi puaro o'ylanqirab mushkul holat uning oqsochi bilan suhbatlashdim undan ham tayinli bir gapni anglab bo'lmaydi keyin shlyapa magazini bor bo'lgan bir dugonasi bilan ko'rishgan garchand uning menga zarracha ham foydasi tegmagan bo'lsa da oqila va ehtiyotkor odam sifatida taassurot qoldirdi lekin meni boshqa narsa hayron qoldiryapti ular bilan tanish bo'lgan qizlarning hammasi bir og'izdan juda qunoq va dilkash edi lekin bironta erkak bilan do'stlashmagan edi deb tasdiqlasyapti bu endi to'g'ri emas. qizlar axir erkaklar bilan do'stlashib yurishadi-ku. agar rostdanam shunday bo'lsa, buning zamirida boshqa narsa bo'lishi kerak. jeb to'xtab nafasini rostlab oldi men uning stakanini yana to'ldirib qo'ydim tashakkur Bilganlarim mana shular bundan tashqari u kechki taomda birga o'tirgan va raqs tushgan o'nlab yigitlar bor lekin bu adams ularning birontasi bilan do'stlashganligiga dalil bo'lolmaydi ularning ichida yangi lord ejor ham kibrayan martin va boshqalar ham bo'lgan bular haqida qat'iy bir nima deish qiyin shunday ekan puaro sizning tashqardan birontasi aralashmaganmi-ki degan fikringiz asossiz menimcha qotillikni faqat Carlotta adamsning o'zi qilgan endi u bilan marhumning shaxsiy aloqalariga oid ma'lumotlarni aniqlashga kirishaman aloqa bo'lgan bo'lishi kerak ehtimol parijga ham borishimga to'g'ri kelar oltin qutichada parij deb yozib qo'yilgan. menga aytib berishicha Lord Ejor o'tgan yil kuzda bir necha bor parijga borib kelgan ekan u yerda auksionda qatnashibdi va bir nechta noyob narsalarni sotib olibdi ha parijga borish shart deb Tergov haqidagi hisobotni ertaga berishim kerak buni albatta kechiktirishlari mumkin shundan keyin kunduzgi kema bilan parijga jo'nayman

mister brayen martin keldi sir bandmisiz yo qabul qilasizmi men ketdim misye puaro jeb shunday deb o'rnidan turdi nazarimda teatr olamining hamma yulduzlari maslahatlaringizga mushtoq shekilli puaro yelka qisib qo'ya qoldi jeb bo'lsa kulib yubordi siz misiye puaro millioner bo'lsangiz kerak a shuncha pulni nima qilasiz yig'yapsizmi ha men tejamkorman aytmoqchi gap pulni qayerda saqlash haqida ketgan ekan, Lord e nima qilgan ekan? haqidaketganekanvorislikdan tashqari hamma mol mulkni qiziga qoldirgan 500 funt Miss funt ajratilgan. boshqa hech qanday vorisi vasiyatnoma qilgan xolos Buni qachon qilgan ekan? 2 yillar muqaddam xotini tashlab ketganda aytmoqchi uni mutlaqo vasiyatnomaga kiritmagan qasoskor odam ekan qo'ydi jeb ekanjeb hozircha dedi yu chiqib ketdi martin kirdi uning qandaydir yuzlari so'lg'in o'zi sust bo'lsa da yaxshi kiyingan chiroyli ko'rinardi qimmatbaho vaqtingizni bekorga olganim uchun o'zimni gunohkordek hisoblayapman misiyepuaro dedi u uzrxohlik ohangida nahotki -ha, ha men anovi biz gaplashgan ledi bilan ko'rishdim uni ko'ndirmoqchi bo'ldim lekin u hamma gapni ma'lum qilish haqidagi taklifimni eshitishniyam xohlamadi demak hozircha bu ishni qo'ya turamizmi deyman sizni bezovta qilganim uchun uzr so'rayman zarari dedi puaro shunday bo'lishini o'zim ham bilardim bilardingiz deb so'radi yigit hayratlanib ha siz xonim bilan gaplashib ko'raman deganingizdayoq de nima bo'lishini oldindan gapirib berishim mumkin edi demak sizning o'zingiz ishlab chiqqan nazariyangiz bor ekanda ekan dams martin hamma vaqt o'z nazariyalari bo'ladi ulardan xuddi mana shuni talab qilishadi men uni o'zim albatta nazariya deb atamagan bo'lardim bu oddiygina mulohaza muammoni yechishning birinchi bosqichi bosqichi ikkinchi qanday bo'ladi agar mening ojiz fikrim o'ylagan o'yim haqiqat bo'lib chiqadigan bo'lsa keyin nima qilishimni o'zim bilaman ko'rib turganingizdek bu juda oddiy men o'sha kichkina nazariyangizmi fikr o'yingizmi shu shuhaqda gapirib berishingizni juda juda istardim istardimpro kallaini sarak sarak endi o'yinning ikkinchi qoidasi har qanday isqvar o'z sirini hammaga oshkor qilavermaydi qilverydijilla qursa yo'q shuni aytishim mumkinki siz o'shanda tillatishlar haqida gapirganingizdayoq men o'z nazariyamni jamlab bir fikrga kelib qo'ygan edim brayan martin hayron bo'lib unga qaradi siz meni esankiratib qo'ydingizo poro kulib kallasini qimirlatib qo'ydi keling mavzuni o'zgartiraylik ha avval sizning xizmat haqqingizni so'rashga ruxsat eting qat'iy qo'l siltadi bu haqda gaplashmaylik sizga hech qanday yordamim tekkani yo'q axir vaqtingizni oldim-ku. agar ish meni qiziqtirib qolsa men haq olmayman Sizning ishingiz meni juda o'ziga jalb qilib olgan edi. Bundan xursandman dedi aktyor xijolat omis uning juda ruhi cho'kib ketgandi Keling, boshqa biron bir narsa haqida suhbatlashaylik deb taklif qildi puaro hozirgina men zinada uchrashgan skotlendarlik odam haqida gaplashamizmi ha u kishi inspektor jeb bo'ladi dahliznim qorong'i edi yaxshi taniy olmadim aytmoqchi meni to'xtatib karlotta adams haqida menga bir nechta savol berdi karlottani yaxshi bilarmidingiz unchalikmas yoshligimda amerikadaligimda ko'rganman keyin tasodifan ko'rishib qoldiku bir necha marta uchrashdik sizga yoqarmidi ha u bilan tezda til topishish mumkin edi o'ziga jalb qila oladigan qiz edi men ham shunday deb o'ylayman uni o'zi o'ldirgan deb hibp inspektorga biron yordamim tegmadi karlotta ichimdagini tob qabilidagi qizlardan edi ochilib yozilib gaplashmasdi o'zini o'zi o'ldirmagan deb hisoblayman fikringizga qo'shilaman bu ko'proq baxtsiz buko'oq oraga jimlik cho'kdi keyin paro kulib turib shunday dedi lord ejorning o'ldirilishi juda turibshuday to'g'rimi ha deyn o'ldirmaganligi aniq ekan endi kimdan bilmaysizmi har holda politsiyada jiddiy shubha ostiga olinganlar borr ka eshik og'asi g'oyib bo'libdi bilasizmi bunday qaltis vaziyatda birovning qochib ketishi aybni bo'yniga olgandek baholanadi eshik og'asiya to'g'risini aytsam nima deyishimniyam bilmay qoldim haddan tashqari yoqimtoy yigit aytmoqchi sizga o'xshagan poro tazim qilib e ha eshik og'asining yuzlari menga tanishday ko'ringani sababini endi bildim meni juda maqtab yubordingiz dedi martin kulgi aralash yo'q aslo axir hamma qizlarning brayan martinga e oshigu beqaror bo'lib yurishi bejizmi nahotki shuncha qizlardan birontasi qalbingizni rom etmagan bo'lsa bunaqasi ko'p o'zimam bilaman dedi martin shartta o'rnidan turarkan xo'sh endi nima qildik misye puaro men sizdan judayam minnatdorman tinchligingizni buzganim uchun yana bir bor uzr so'rashga ruxsat eting u bizning qo'limizni siqdi shundagina uning yoshiga nisbatan katta ko'rinishini sezdim bu safar yuzlari juda so'lg'in ko'rindi men o'zim tabiatan qiziquvchanman martin chiqib eshik yopilishi bilan so'radim fuaro uning so'ragan ishini to'xtatishni rostdan ham oldindan bilganmidingiz buni o'zingiz ku gassins unda o'sha siz bilan maslahatlashmoqchi bo'lgan sirli qiz kim ekanligini bilgan bo'lishingiz kerak Puaro kulib qo'ydi do'stim bu borada o'zimning jiddiy g'oyam bor Aytuvdim-ku, tekshirishni tillatishdan boshladim deb agar g'oyam pand bermasa o'sha qiz kim ekanligini bilaman keyin martin men bilan maslahatlashish uchun nega ruxsat bermaganini ham bilaman buni chuqur o'ylab tagiga yetganman o'zingiz ham sizga xudo ato etgan aql idrokdan to'g'ri foydalana olishingiz mumkin goho siz menga mana shu ilohiy ne'matdan g'aflat bosib bebahra qolayotgandek tuyulasiz' sakkizinchi men na lord ejorning o'limi munosabati bilan o'tkazilgan tergovni i sabablarini tasvirlab o'tirmoqchi emasmanl ejur ishi bo'yicha qo'ylgan muddat tibbiyot xulosalaridan keyin cho'zildi uning oshqooni tekshirilgach qotillik kech soat o'n bilan o'n bir o'rtasida sodir bo'lganligiikarlotta adamsni qotillikda ayblovchi bironta dalil ham yuzaga qalqib chiqmadi gazetalar qochib ketgan eshik og'asining tashqi qiyofasini tasvirlab maqolalar e'lon qila boshlashdijinoyatni o'sha sdebming fikri bir joydan chiqdideyn ilkinsoningkelgani haqidagi gaplar qip qizil yolg'on deb tan olishdi kotibaning bu ko'rsatmani tasdiqlovchi gaplari hech qayerda tilga olinmadi gazetalarda qotillik haqidagi maqolalarda ma'lumotlar kam berildi shu bilan birga jek ham o'z faoliyat doirasini juda kengaytirib yubordi shu paytga kelib puaruning sust harakati ishdan o'zini olib qochishlari mening jahlimni chiqara boshladi miyamga endi u qarib qolganmikin degan fikr tez tez kelaverdi uning hamma vajlari menga bahona bo'lib tuyulaverdi mening yoshimda bekorchi tashvishlardan odam o'zini asrashi kerak derdi u qarilikni bo'yinga olish uchun sizga hali vaqt erta deb e'tiroz bildirardim men uni ishga rag'batlantirish kerakligini his qildim ko'nglini ko'tarishning eng maqbuli muolaja degan qarorga keldim hozir eng kuch g'ayratga to'lgan pallangiz dedim siz agar o'zingiz xohlasangiz xohlas isni birpasda hapuaro bo'lsa buni yurib emas uyda o'tirib hal qilishni maqbul ko'rdi axir bunaqasi bo'lmaydi ku biz hech nima qilayotganimiz yo'q sizning nomingizdan hamma hammaishni jep meni esa qoniqtirmaydi men siz ishlashingizni xohlayman men haliyam ishlayapman nima ish qilyapsiznkutyapsiz axir meni toza itim o'lja olib kelishini deya javob berdi poro ko'zlari yiltirab bu bilan nima demoqchibo'iz jebnitutyapmano akillaydn itni ushlab turib nima qilaman jeb hirsday jismoniy quvvat bilan hamma ma'lumotlarni olib keladi tez orada biz uchun zarur bo'n yangi yangi ma'luotlarnijeb asta sekinlik bilan ma'lumotlar yig'ayotgani ma'lum edi uning parijga qilgan safari muvaffaqiyatli chiqmadi lekin oradan ikki kun o'tib xursand qiyofada kirib keldi nihoyat biz zarur ma'lumotlarga ega bo'ldik deya ma'lum qildi u tabriklayman birodar xo'sh nima bo'ldi men qotillik ro'y bergan kechasi soat to'qqizlarda youston vokzalining yukxonasiga qandaydir bir malla sochli ledi soat to'qqizda chamadoncha qoldirganini aniqladim biz xizmatchilarga miss adamsning chamadonchasini ko'rsatdik ular buni tanidi chamadoncha amerikada ishlab chiqarilgan odatdagi chamadonchalardan sal boshqacharoq eha yuston rejent getga yaqin joydagi katta vokzal u albatta adams borgan hojatxonaga kirib yasan tusan qilgan keyin chamadonchasini tashlab kelgan chamadonchani u yer qacho olibdi 10:30 yarimda xizmatkor o'sha ledi edi dediparo boshini silkitdi undan boshqa yana bitta izga tushdimje ledi karlotta adams soat 11 birda srentdagi layos karner housda bo'lganligini asoslaydigan dalil bor qanday qilib buni qo'lga kiritdingiz tasodifan desayam bo'ladi ko'zingiz tushgan bo'lsa gazetalarda karlota adams nomi bilan birga yoqut qadalgan tilla quticha ham tilga olinyapti qandaydir yosh reportyor narkotik moddalarni iste'mol qiluvchi yosh aktrisalar haqida maqola e'lon qilgan gazetalarning yakshanba sonlarida e'lon qilinib turadigan odatdagi oldi qoshdi gaplar veronal solingan mashhum oltin quticha-yu yosh qizning ko'ngillarini iydiradigan qiyofasi ja ta'sirchana maqola oxirida muallif xonimning o'sha oqshomni qayerda o'tkazgani o'zini qanday his qilgani qilganiyu hamma hammasini qani endi bir hammasinibirko'rsamedi deb to'lib toshib qalam tebratardi kornerhousning ofitsiantkasi ushbu maqolani o'qibdi u o'sha oqshom xizmatda bo'lgan ekan ledining qo'lida o'shanaqa quticha qo'rganligini eslabdi u yana qutichaga k a deb yozib qo'yilganini ham xotirlabdi ofitsiantka hatto dugonalariga shuncha ma'lumotlarni berganim uchun gazeta menga haq to'laydimi yo'qmi deb maslahat ham solibdi yosh jurnalist bu voqealarni iskab topgandan keyin bugun kechqurun oqshom navosi gazetasida erkatoy xonimning jig'ini yana biroz ezib qo'ymoqchi bo'libdi ham iste'dodli aktrisa hayotining so'nggi daqiqalarida lekin u korner housga kelolmabdi bu bilan ofitsiantkalarni didiosini doston qilishi mumkin bo'lgan imkoniyatdan mahrum qilibdi qanday qilib siz bu narsalarning tayiga yetdingiz oqshom navolari gazetasi bilan munosabatimiz yaxshi anavi sulloh jurnalist mendan hadeb ma'lumot olish uchun jonimga bilib oldim holjoimga qo'ymayotgandoldo'to'g'ri korner housga yugurdim ha bunday vaziyatda xuddi shunday harakat qilish kerak edi mening rahmim kelib ketdijeb ma'lumotlarni eng ishonchli manbalardan olgan edi lekin muhim bo'lgan nimalarnidir unutgan bo'lishi mumkin paro yangiliklardan mamnun bo'lib xotirjam o'tirardi men qiz bilan uchrashdim bu yerda shubhaga o'rin qoldiradigan hech nima yo'q deb o'ylayman to'g'ri u karlotta adamsni rasmidan tanimadi lekin o'shana ledining yuziga mutlaqo e'tibor qilmagan ekan qizning aytishicha u yosh kelishgan qora sochli va yaxshi kiyingan ekan boshida yangi fasondagi shlyapa menimcha ayollar birovga qaraganda shlyapasiga emas yuziga e'tibor yaxshi bo'lardi miss adamsning yuzini eslab qolish qiyin dedi puaro u juda tez o'zgartirib turadi gapingiz to'g'ri bo'lsa kerak qiz qora kiyingan va qo'lida chamadonchasi bor ekan dedi u tuxum quymoq bilan qahva keltirishni buyuribdi lekin ofitsiankaning nazarida ledi vaqtni o'tkazishga shoshilayotgandek va kimnidir kutayotgandek tuyulibdi daqiqa sayin soatiga qarab qo'yarkan qo'lidagi tilla qutichani hisob kitob qilish uchun oldiga kelganda sezganmish ledi uni sumkachasidan chiqarib unga bir qarabdiyu stolga qo'yibdi shu onda o'zicha o'yga cho'mib mamnun jilmayganmish quticha juda yoqqani uchun ham eslab qolganmish keyin u qani endi mendayam xuddi shunaqa yoqut qadalgan quticha bo'lsaydi deb orzu qilibdihb qilgach miss adams u yerda yana bir muncha vaqt o'tiribdi keyin soatiga yana qarab qo'yibdi yu chiqib ketibdi puaro jebning gaplarini qovog'ini solib turib eshitdi bu mo'ljallangan uchrashuv uchrashuvdediu qaysiki kelishilgan odam kelmagan uchrashuv keyin karlotta adams u bilan yoki uyga kelib unga telefon qilmoqchi qilmoqhi mana shuni judayam bilgim kelyapti kelyaptibu mispr sahna ortidagi sirli odam haqidagi nazariyangiz bu odam afsona yo'q men albatta u biron kimsani kutmagan deyolmayman bu bo'lishi mumkin amalga oshirilgan qotillikni bosdi bosdi qilish isini chiqarmaslik yo'llarini kelishib olmoqchi bo'lgan lekin lord bilan uchrashganda o'zini qo'lga ololmay unga pichoq sanchib yuborgan keyin vokzalga borib boshqa qiyofaga kirib olish uchun yasan tusan qilgan chamadonchasini olib uchrashuvga kelgan o'sha odam kelmagandan keyin yuragiga g'ulg'ula tushgan axir o'sha oqshom rejenga bormoqchi yurganini u bilishi mumkinku uning karlotani sotib qo'yishi tayin ana shundan keyin u o'yinni yutqazganini bilgan va dori ichib o'zini o'zi o'ldirgan endi har holda uni hech kim osisholmaydi xo'sh menimcha hammasi ravshan bo'lgan bo'lsa kerak a jeb qaysarlik bilan bilganini to'g'ri deb ma'qullamoqchi bo'lardi sahna ortidagi haligi mashg'ul odamga qarshi boshqa hech qanaqa dalil bo'lishi mumkin emas hozircha menda adams bilan lord ejor orasidagi munosabat haqida biron ma'lumot yo'q Buni ham topaman hali vaqt ko'rsatadi parijga borib omadim yurishmadi lekin ba'zi birovlarga tergov ishlarini olib borgan deb topshiriq berib keldim inspektor eshik tomon yo'naldi keyin hazil ohangida so'radi yana biron bir topshirig'ingiz bormi puaro unga qarab kulib qo'ydi topshiriq ku yo'g'a lekin taklifim bor bir taksi topsangiz shunaqa taksi haydovchisini topingki bir yoki ikkita odamni kovent gardendan rejent gaytga olib borsin deylik qotillik sodir bo'lgan oqshomdagidek soat o'nu da jeb hushyor tortdi hali shularniyam o'ylab yuribsizmi dedi dediu nimayam derdik topsak topamiz da buning yarasi yengil axir siz bekorga gapirmaysizku jeb eshikdan chiqishi bilan puaro o'rnidan turib shlyapasini tozalay boshladi savol berishga oshiqmang do'stim <laughs> yaxshisi ozgina benzin topib keling tokamzumg men benzin olib kelib berdim birinchidan savol bermoqchi emasman hammasi ochiq ravshan ikkinchidan siz hammasi xuddi shunday bo'lgan deb o'ylayapsizmi birodar men hozir o'zimni tartibga keltiryapman kechirasiz galstugingiz menga yoqmayapti bu juda yaxshi galstuk dedim balki yaxshi bo'lgandir lekin u o'z xizmatini o'ta bo'lganiga ancha vaqt bo'lgan iltimos uni almashtiring da o'ng qo'l yengingizni tozalab oling aftidan qirol georgning ziyofatiga tashrif buyuramiz shekilli Yo'q. ertalabki gazetalar gersig mertonskiyning merton housga qaytib kelganini xabar qilyapti mening tushunishimcha u ingliz aristokratlarining birinchi vakili shuning uchun unga hurmat bajo gaplashmoqchiman. Uning ichidan boshqa gap sug'urib ola suimadim kostyumim uning nazariga ma'qul holatga kelgandan keyin biz yo'lga tushdik Merton housda ukali bosh kiyim kiygan xizmatkor puarodan taklif qilinganmisiz deb so'radi U yo'q deb javob berdi u puaroning tashrif qog'ozini olib ichkariga kirib ketdi birozdan keyin qaytib chiqib u bugun ertalab birovni qabul qilish uchun zarracha ham vaqti yo'qligini aytib afsuslandi dedi puaro shu zahoti oldi. Mayli, dedi u Kutaman. Kerak bo'lsa, bir necha soat ham kutishim mumkin. Ko'p kutishga to'g'ri kelmadi. kelmadiaftidan mehmondan tezroq qutulish uchun bo'lsa kerak oldiga kiritib yuborishdi. 27 yoshli gersog mertonskiy ozg'in va nimjon edi chakka siyrak og kichik lablari yupqa bu uning irodasidan nishon berib turar ko'zlarida qandaydir mujmal xayolchanlik ifodasi aks etardi xonani qolipga tortib qo'yilgan qandaydir nozik ishlar bezab turardi keng kitob javoni ilohiyotga oid kitoblar bilan to'la xona gersogning xonasidan ko'ra attorlik bilan shug'ullanuvchi nimjon attorning xonasiga o'xshab ketardi men gersog sog'lig'i musoida qilmaganligi bois ma'lumotni xususiy maktabda emas uyda olganligini bilardim mana shu nimjon kimsa deyn uilkinsonning husniga mubtalo bo'lib qolgan bu endi nodonlik edi Qabul de mumkinki iltifot yuzasidan bo'ldi mening nomimni ehtimol eshitgandirsiz dedi puaro yo'q eshitmagan ekanman Men ruhiyatga bog'liq bo'lgan jinoyatlarni ochish bilan shug'ullanaman indamadi u ocish stolida o'tirar oldida yozishga boshlagan maktub bizga buyurgan tashrifingizning sababi bormi qilib so'radi u puaro uning qarshisiga o'tirib oldi hozirgi vaqtda men lord ejorning o'limi bilan bog'liq bo'lgan jinoyatni tekshiryapman fuaroning gapidan zaif gersigning qat'iyatli yuzlarida biron bir o'zgarish alomati sezilmadi nahotki u bilan tanish emasman lekin siz uning rafiqasi miss den ilkinson bilan tanishsiz ha bilishimcha u erning o'ldirilishidan manfaatdor edi bu haqda menga hech nima ma'lum emas muhtaram Gersig, sizdan bor gapni ochiq oydin gapirib berishingizni iltimos qilgan bo'lardim yaqin orada den uilkinsonga uylanmoqchimisiz agar men birovga uylanadigan bo'lsam bu haqda gazetalarda e'lon beriladi savolingizni o'rinsiz deb hisoblayman shunday deb u turdi xayr ham turdi u noqulay holga tushib qoldi keyin tutila tutila shunday dedi men ko'nglingizga uzr ovozini ko'tarib qaytardi gersog bu safar puaro yengildi biz chiqib ketdik sharmanda bo'lgan edik puaroga rahmim kelib ketdi uning odatiy dadilligi o'ziga ishonishi bu safar mag'lubiyatga uchragan edi gersog mertunskiyga har qanday buyuk iskovar ham pashshacha ko'rinmas ekan omadimiz yurishmadi dedim unga hamdardlik bilan nima jin urug'i bilan uchrashish qo'vlingizga kelib qoldi men u deyn uilkinson bilan rostdan ham turmush qurmoqchimi shuni bilgim keluvdi axir deyn sizga shunday deb aytgandi de, ku h u shunday degandi o'zingiz bilasizku uni u og'ziga nima kelsa valdirayveradigan odamlar toifasidan deyn unga turmushga chiqishga qaror qilishi mumkin lekin bechora bunga ishonishi bundan shubhalanmasligi mumkin nima bo'ldi endi u sizni yomon ranjitdi ha menga bironta reportyorga javob berganday javob berdi poro kulib qo'ydi lekin men baribir munosabatlari qandayligini yaxshi bilib oldim Qayerdan bilasiz uning xulqidan aniqladingizmi? hechamda xat yozib o'tirganini sezdingizmi? ha politsiyada dastlabki ishlagan kezlarimda yozilayotgan xatni tepadan turib o'qish juda katta foyda keltiradi degan xulosaga kelgan edim u xatida nimalar yozganini aytib beraymi mening jonginam mana bu uzoq oylarni kutish men uchun naqadar mashaqqatli dn mening asalim mening farishtam men uchun naqadar qadrli ekanligingni bilmaysan juda qiynalib ketding o'zing ham sening go'zal qalbing bo'lib qolib uni to'xtatmoqchi yozishga seningdavominiulgurolmay qoldi sening go'zal qalbingni tanho mengina tushuna olaman qotib qoldim puaro o'z muvaffaqiyatidan xuddi yosh bolalarga o'xshab quvonardi puaro deb yubordim birovning xatini o'qish mumkin emas, Be geplarini geplarini emas. Bu, ku bema'ni gaplarni gapirmang gassings men qilishim zarur bo'lgan ishlarni taqiqlash odobdan emas axir bu o'yin buzuqlikku men o'yin qilmayotganim sizga besh qo'ldek ayon qotillik bu juda jiddiy narsa umuman gassings o'yin buzuqlik degan gapni boshqa aytmang bu ibora hozir iste'moldan chiqqan buni yoshlar eshitsa ustingizdan kulishadi aytmoqchi gassings chiroyli qizlar o'yin buziqi sport o'yinlariga to'g'ri kelmaydi deganingizni eshitishsa sizni mazax qilishadi men indamadim puaroning bemulohaza gapirishi meni hayron qoldirdi o'zingizni bunday tutishingiz to'g'ri bo'lmadi dedim men siz gersogga den uilkinsonning lord ejoor haqidagi mulohazalari yuzasidan kelganingizni ma'lum qilganingizda u siz bilan boshqa chohangda gaplashgan bo'lardi men bunday qila olmasdim den ilkinson mening mijozim men begona odam bilan mijozimning ishlarini mushohada qila olmayman bu haqda u bilan gaplashish vijdonsizlik bo'lardi vijdonsizlik xuddi shunday axir bu degan so'z uning o'ziga xos sirlari bo'lmaydi degan ma'noni bildirmaydi sizning turmush qurish haqidagi tasavvurlaringiz taomildan chiqqan yo'q men siz tnarsani hech qachon qilolmayman men isqarning vijdon amrigashga majburman isqvarning vijdon amri bu juda jiddiy narsa hayotda hamma narsaning ham o'z vijdon amri bo'ladi. Bo. xonimning tashrifi. Ertasiga ertalab bizga kutilmagan mehmon tashrif buyurdi xonamda o'tirgandim birdan ko'zlari hayajondan porlab ketgan Puaro kirib keldi do'stim bizga bir g'aroyib mehmon tashrif buyurdi. Kim ekan? gersog mertonskiyning bevasi mertonskay bo'lishi mumkin emas nima kerak ekan unga agar men bilan pastga tushsangiz buni bilib olasiz biz mehmonxonaga tushdik gersoginiya jussasi kichik boqishlari tiyrak qiyofasi hukmfarmo ayol ekan eskicha fasonda kiyingan lekin shunga qaramay boshidan oyog'igacha aslzoda ayol ekanligi sezilib turardi shafqatsiz ayol timsolida taassurot qoldirdi kuchli irodaga ega ekanligi shundoqqina bilinib turardi kim bilan muloqotda bo'lmasin hammani o'ziga qaram qilib ola olardi desam buning hayron qoladigan joyi yo'q getsaginya dastali ko'zoynagini ko'tarib avval menga keyin puaroga boshdan oyoq qarab chiqdi shundan so'ng buyruq ohangida dedi siz misy erkul puarodo'stim tazim qilib qo'ydi xizmatingizga hozirman gersoginya ayol menga qaradi bu mening yordamchim kapitan gassins xonim puaro ko'rsatgan stulga o'tirdi misiye puaro siz bilan nozik bir ish yuzasidan maslahatlashgani keldim iltimos bu gaplar oramizda qolsin shundoq bo'ladi xonim siz haqingizda menga ledi yardli gapirib bergan edi uning gaplaridan shu narsa ayon bo'ldiki menga yordam bera oladigan yakkayu yagona odam siz ekansiz qo'limdan kelgancha harakat qilaman xonim ayol aytaymi aytmaymi deb ikkilanib turdi keyin maqsadga o'tib bor gapni ochiq oydin aytib qo'ya qoldi qiziq bu harakati menga deyn uilkinsonni eslatib yubordi msiye pro qanday qilib bo'lmasin o'g'lim anavi artist deyn uilkinsonga uylanishining oldini olish kerak. kerakparo bu gapdan hayratda qolgan bo'lsa da buni zarrachayam bildirmadi xonim ko'nglingizda g'alayon qilgan narsani ochiq oydin tushuntirib bersangiz buni aytib bera olishim juda qiyin lekin shuni yuragim sezyaptiki ularning nikohdan o'tishi o'g'limga juda katta baxtsizlik keltiradi. Shunday deb o'ylaysizmi, xonim? bunga ishonchim komil o'g'limning hayotdan orzu umidlari ko'p lekin u hayotni tushunmaydi tajribasi yo'q bizning doiramizdagi qizlardan birontasi uning ko'ngliga o'tirshmadi bu qizlar uning nazarida nuqul quruq va yengil tabiatli bo'lib tuyulaveradi bu ayolga kelganda gap yo'q go'zal erkaklarni o'ziga maftun qilib olishga usta u o'g'limni go'yo sehrlab olgan bu xushtorlik o'tib ketsa kerak deb o'ylagandim xudoga shukr boshi ochiq emas edi endi uning eri o'lgandan en... keyin shunday deb ayol jimib qoldi ular bir necha oydan keyin turmush qurishmoqchi o'g'limning kelajagi butun hayoti hal bo'lish arafasida turibdi buni to'xtatish kerak deya ayol gapini uzil kesil tugatdi puaro yelka qisib qo'ydi gapingizga qo'shilaman xonim ular bir biriga mos emas lekin endi nimayam qilolardingiz siz nimadir qilishingiz kerak puaro kallasini sarak sarak qilib qo'ydi buning biron ilojini qilish qiyin bo'lsa kerak xonim nazarimda o'g'lingiz bu xonim bilan nikohdan o'tmaslik haqidagi har qanday gapni quloqiga olmasa kerak undan tashqari u ayolni yomonotlik qiladigan biron gapni topishi yana ham amr maqol nima desam ekan u juda ehtiyotkor ayol buni bilaman dedi getsaginiya ma'yus tortib siz bu borada ba'zi bir ma'lumotlarga ega ekansiz da uning yuzlariga qizillik yugurdi Monsieur Poirot, o'g'lim bu nikohdan o'tmasligi uchun hamma narsaga tayyorman qancha pul bo'lsa ayamayman og'zingizga siqqanicha ayting lekin nikoh marosimi bo'lmasligi shart. Poirot boshini asta silkib qo'ydi gap pulda emas getsoginya men sizga yordam bera olmayman. buni sizga hozirgina tushuntirdim agar maslahat bersam o'jarlik qilmay quloq solasizmi qanday maslahat o'g'lingizga qarshi bormang u o'z hayot yo'lini o'zi tanlaydigan yoshda u siz istagan yo'ldan boshqa yo'l tanlabdi agar noto'g'ri yo'l bo'lsa ham ko'niking mabodo sizning ko'magingizga muhtoj bo'lib qolsa qo'lingizni cho'zing Lekin uni o'zingizga qarshi qilib qo'ymang siz meni tushunishingiz qiyin gersoginya ketmoqchi bo'lib o'rnidan turdi uning lablari qaltiradi gersginya men ona qalbini juda yaxshi tushunaman bu gapni butun mas'uliyatini bo'ynimga olib aytayapman chidang yuragingizni keng qiling ha sabr toqatli bo'ling oqsoqning oxiriga qarang ichingizdagini sirtingizga chiqarmang muammo o'z o'zidan hal bo'lib ketishi uchun imkoniyat bor o'g'lingizning istagiga qarshi boraverishingiz uning qaysarligini battar oshiradi xolos mse puarodedi gersoginya sovuqqina qilib niyatim amalga oshmadi sizga yordam berolmaganimdan men ham afsusdaman noqulay ahvolga tushib qoldim ko'ryapsizmi ledi ejuar ham menga maslahat solib ishonch bildirgan edi o gersoginyaning ovozi hanjar sanchganday eshitildi siz narigi tomonda ekansiz bilmabman shu sababli erini o'ldirgani uchun qamoqqa olinmagan ekanda uzr gersoginiya nima dedingiz nazdimda gapimni eshitarli qilib aytdim nima uchun uni shu vaqtgacha hibsga olishmadi? U o'sha o'sha oqshom yerda bo'lgan. uning xonaga qanday kirganini bilgansiz lekin baribir hali qamoqqa olinmadi bizning politsiya yuqoridan pastgacha sotib olingan bo'lsa kerakda. da qo'llari qaltirab sharfini bo'yniga o'radi keyin nari beri boshini silkib qo'ydi yu tez tez yurib xonadan chiqib ketdi shunaqayam albasti bo'ladimi odam degan deb yubordim o'zimni tutolmay umuman unga qoyil qoldim chunki hamma u xohlaganday ish qilishini istaydi demoqchimisiz u faqat o'z o'g'lining taqdiridan xavotirda to'ppa to'g'ri shunday bo'lgan taqdirda ham gassins gersigning den uilkinson bilan turmush qurishining nima yomon joyi bor den uni sevadi deb o'ylamayapsizmi qilib? kerak. iidesak to'g'riroq bo'ladi. lekin denga uning turmush tarzi mavqei yoqadi. U bo'lsa, o'z rolini o'ynashni davom ettiradi. deyn go'zal shu bilan birga xushomadni o'zgalarning izzat hurmat qilishlarini yoqtiradi shunday ekan ularning turmush qurishlari o'qadar ham fojiali emas gersogning dunyoqarashi o'zining dunyoqarashiga mos kelgani uchun ham uning taklifini rad etmagan bunday holda hech kim ham zarar ko'rmagan bo'lardi to'g'ri kuya lekin bir tasavvur qiling yigit o'zini nihoyat darajada yaxshi ko'rgan qizga uylanyapti bu holat oqibatda yaxshilikka olib keladimi mening kuzatishlarim bo'yicha aytadigan bo'lsak erkak kishining baxtsizligi mana shunda ya'ni xotini erini nihoyatda sevishida ayol erini keragidan ortiqcha rashk qiladigan qiliq chiqarib uni kulgili holatga solib qo'yadi u eri hamma vaqtini o'ziga bag'ishlashini bir daqiqa ham e'tibordan chetda qoldirmasligini talab qila boshlaydi lekin bu yo'l hamma vaqt ham yaxshilikka olib kelavermaydi dedim hazillashib siz o'zi sharti ketib partib qolgan chol bo'lib qolibsiz ikki li yuzlamachilik ham ev bilan da hechamda o'zimcha mulohaza yuritdim xolos mana ko'rib turganingizdek men jonkuyar gersoginya tarafidaman poroning takabbur gersoginyani tariflab aytgan gaplarini eshitib o'zimni kulgidan tutib tura poro bo'lsa jiddiy tortdi tortdikulmag gassins gersoginyaning hamma gaplardan xabar topganini sezdingizmi den wilkinsonni ayblovchi xani unga kim yetkazgan bo'lishi mumkinden gersigga aytgan u b'aigshn telefon jilinglab qoldi yu go'shakni kotardi men ora orada ha deb turishdan boshqa gap qo'sha olmadim nihoyat go'shakniqo'ib jep ekan u aytdiki birinchidan odatdagidey sizga qoyil qolibdi ikkinchidan amerikadan telegramma olibdi uchinchidan haydovchini topibdi to'rtinchidan siz borib uning ko'rsatmalarini eshitishingiz mumkin ekan beshinchidan bu ishning ortida qandaydir boshqa odam borligini taxmin qilganligingiz bilan naq mo'ljalga urganingizni aytib yana bir marta sizga tan berdi jepga bugun huzurimizga butun politsiya sotilgan deb ketgan mehmon kelganini aytish yodimdan ko'tarilibdi demak jep axiyri ishonch hosil qilibdi daro qiziq chetdan birov aralashmaganmikin degan xulosam boshqa xulosaga kelay deb turgan paytimga to'g'ri kelibdi qanaqa xulosaga kelmoqchi bo'lib qotillik umuman lord ijor bilan bog'liq bo'lmasligi mumkin degan xulosaga bir tasavvur qilib ko'ring a biron kimsa den ilkinsonni shu qadar yomon ko'radiki qotilligi uchun uni dorda osilib turishini ko'rishdan lazzat oladi bu bir fikr xolos xolosporo xo'rsinib qo'yib shunday dedi qani gassings borib eshitaylik jep bizlarga nimalarni so'zlab berarkin 20-chi bob. Taksi haydovchi. takijep katta yoshli shop mo'ylov ovozi xilildoq odamni so'roq qilib turgan paytda xonaga kirib keldik mana sizlar ham yetib keldingiz dedi jep menimcha hammasi ochiq ravshan bo'ldi bu odamning familiyasi jobson 29 iyun oqshomda long Acre'da ikkita odamni mashinasiga o'tkazgan. to'g'ri deb tasdiqladi o'sha juda yoqimli edi oy mo'l nur to'kib turar hamma yo sarishta işte. yoshgina ledi bilan bir jentlmen metro bekatiga yaqin joyda meni to'xtatishdi işte. ular olishganmidi ha yigit oq ko'ylakda ledi esa uqa qadalgan ko'ylak kiyib olgan edi aftidan covent gardendan chiqib turisganga o'xshardi soat necha edi atrofida keyin nima rlar arofaular rejent geyt ko'chasiga olib borishimni buyurishdi lekin uy raqaminibor aytamiz deyishdi tag'in mashinani tezroq haydashimni so'rashdi xuddi sekin haydash menga yoqandy manzilga qancha tez olib borsam ayni muddao boshqa yo'lovchini shuncha tez olamanu axir bu menga foyda bo'ladi lekin ular buni xayoliga ham keltirishmasdi axir yo'lda biron halokat ro'y bersa o'zingiz bilasiz ku mashinani tez haydaganim uchun meni javobgar qilishadi ko'p valdirama dedi jep sabri chidamay o'shanda baxtsiz hodisa bo'lgani yo'q ku to'g'rimi bo'lmadi yoqinqiamay dedi haydovchi oradan yetti daqiqa o'tib rejent geytga yetib keldik jentlmen oynani taqillatib to'xtatishimni buyurdi va men mashinani to'xtatdim bu sakkiz raqam yozilgan uy edi jentlmen bilan ledi tushihdi ledi yo'lning narigi tomoniga o'tib ozgina yurib bordi da bir uyga kirib ketdi jentlmen mashinaning oldida qolib ledini kuzatib turdi oradan besh daqiqalar o'tib u o'zicha bir nima deb ming'irladi menimcha so'kinib qo'ydi yu keyin uyam o'sha tomonga ge qarab ketdi men ularning orqasidan qarab qoldim kira haqini bermay ketmasaydi deb qo'rqdim u ko'chaning narigi tomonidagi uyning eshigini ochib ichkari kirib ketdi u ochiq eshikka kirdimi yo'q kaliti bor ekan o'zi ochib kirdi o'sha uyning raqami nechi edi nazarimda o'n edi ediy men mashinada ularni kutib o'tirdim oradan besh daqiqa o'tgandan keyin jentlmen bilan ledi birga chiqib kelishdi ular mashinamga o'tirishib orqaga operga olib borib tashlashimni buyurishdi teatrning oldiga yetib bormasdanoq to'xtatib hisob kitob qilishdi to'g'ri yaxshigina to'lashdi mana bu suratlarga qarang dedi jep bularning ichida o'sha yosh ledi bormi yo'qmi aytib bering u haydovchining oldiga o'ndan ortiq rasmlarni sochib tashladi mana u dedi ishonch bilan jobson oqshomgi ko'ylak kiyib olgan jiraldinya mashning suratini ko'rsatib bunga ishonchingiz komilmi Ha, qora sochli. keyin haydovchiga ko'plab erkaklarning suratlari ko'rsatildi. Lekin u Ronald Marshni tanimadi. Jobson ketdi. suratlarni stoldan sochib yubordi. Uni tanimagan bo'lsa ham, ishimiz yaxshi ketyapti ronaldning surati eski yangisini topolmadik demak ikkitasi haqida fikrimiz oydinlashdi bunday gaplar xayolingizga kelgani juda omad ish bo'ldi tutdi jeraldinya bilan amakivachchasi operga tushganini bilganimdan keyin ular ikkalasi tanaffus paytida uchrashishi mumkin ku axir degan gap lop etib xayolimga keldi kapitan marsh zudlik bilan riena borib kelamiz deb turib olgan sheriklari teatrdan g'oyib bo'lishganini sezmay ham qolishgan yangi lord ejuard diqqatini o'zini oqlashga qaratib gapirgan paytda bu yerda nimadir bor deb ko'nglimga tugib qo'ygandim siz judayam pishiq odamsiz dedi yumshoqlik bilan jeb xullas siz haq bo'lib chiqdingiz lekin mana bu xatdan ham ko'ra aniqroq biron nima bo'lmasa kerak xatga bir qarang ronald marsh endi qopqonga tushdi je puaroga bu

men ham uning yelkasidanqarabo'qidimyigim 29 iyun london rozedyu menshens sakkiz deb sanasi adresi ko'rsatilgan va lyusi adams nomiga yo'llangan xatning matni quyidagicha edi mehribon singilcha so'nggi maktubimni juda kechikib yo'llayotganim uchun meni kechirgin bu kunlar juda band bo'ldim jonginam bu yerda shunday muvaffaqiyat qozonyapmanki oteldagi chet elliklar tomoshasi eng muvaffaqiyatlisi bo'ldi kelasi yili londondagi teatrda ikki oy tomosha ko'rsatmoqchiman shunday hayajonlanib ketyapmanki nima yozishimni ham bilmay qoldim buning sababini tez orada tushunib olasan avvalo senga o'z rejalarim haqida yozmoqchiman Mister... xekshaymer menga juda katta yordam berishi mumkin bo'lgan montegu korner bilan birga nonushtaga taklif qilmoqchi kecha kechqurun deyn wilkinson bilan uchrashdim unga mening dasturim ayniqsa unga qilgan taqlidim ma'qul tushdi so'nggi kunlarda uning xulqi haqida tanishlarimdan juda yomon gaplar qulog'imga chalingan edi endi bu gaplarga mutlaqo ishonmayman bilasanmi u haqiqatan ham lad e so'nggi vaqtlarda eri haqida uning qarindoshi kapitan marshning og'zidan ko'pdan ko'p, -kop yomon gaplarni eshitdim lord ejor uni uydan haydab yuboribdi u menga hamma gapni aytib berdi hatto mening rahmim kelib ketdi unga dasturim juda yoqib tushdi menga hatto lord ejorniyam aldab qo'ygan bo'lardingiz istasangiz garov o'ynaymizmi dedi men kulib yubordim qanchaga dedim hazillashib azizam Lucy. uning javobi meni lol qoldirdi o'n ming dollarga dedi shuncha pulga ya nimayam derdim dedim men hatto hazillashib kingim qiroli bilan ham bas bo'lishga tayyorman shundan keyin biz bu ishni mayda tafsilotlargacha maslahatlashib bir qarorga keldik bu haqda kelasi hafta batafsil yozaman lekin undoq bo'lsa ham bundoq bo'lsa ham men o'n ming dollarni qo'lga kiritaman bu pul bizga judayam zarur boshqa olmayman o'yinga tayyorlanishim kerak opang boytayyorlanishim kerakpuaro xatni stolga qo'ydi xat uni hayajonga turardi jeb bo'lsa unga mutlaqo boshqacha munosabatda bo'ldi endi biz ronald marshdan bizga kerak narsani oldik dedi jib tantanavor ha dedi puaro uning ovozi qandaydir ma'yus chiqdi men unga sinchkovlik bilan tikildim nima bo'di mise puaro hech nimapuaro shundoq o'zimcha o'ylayapman xolos nimadandir noroziligi ochiq oydin sezilib turardi har holda shunaqa bo'lishi kerak edi deb qo'ydi u o'ziga o'zi xuddi shundoq boshqacha bo'lishi mumkin emasdi albatta bu jinoyatga qizni shubhaga qo'ymaydigan birontasi aralashgan deb o'zingiz aytgandingiz ku shunday ekan yana nima demoqchi bo'lasiz poaro xo'rsinib qo'ydi da hech narsa demadi qiziq odam ekansiz sizga hech nima yoqmaydi menimcha adamsning singlisiga yozgan xati omadimiz kulib boqqanidan darak berib turibdi ku poro kutilmaganda bu gapga qo'shildi ha men xuddi shu qotilni kutmagandim u o'zicha hammasining ehtiyot chorasini ko'rib qo'ydim deb o'ylagan qiz o'zining begunohligi sharofati bilan uni dog'da qoldirgan ekan murda tilga kiribdi ha ba'zan o'lik ham gapiradi men qotillikni qiz bir o'zi amalga oshirganligiga hech qachon ishonmaganman mananli bilandedi jeb ha, ha. endi ishga kirishimiz kerak kapitan mashni qamoqqa olmoqchnega olmas ekanman hamma dalillar uning qotilligini isbotlab turibdi to'gri bu sizga yoqmadi shekilli to'g'ri siz og'ir ochilishi qiyin bo'lgan ishlarni ma'qul ko'rasiz o'zingiz kashf etgan nazariya bo'yicha jinoyatchi aniqlandi yu bu yana sizni qoniqtirmayapti balki dalillarimizning yerda ishonchsiz joylari bordir yo'q deganday kallasini qimirlatdi miss marsh bunda ishtirok etganmi yo'qmi hali aniq bilmayman dedijep menimcha jinoyat sodir bo'lishidan xabardor bo'lgan bo'lmasa kapitan mash uni nega o'zi bilan birga olib ketdi gaplashib ko'raylikchi bu haqda o'zlari nima deyisharkin men ham ishtirok etsam maylimi puaro deyarli yolvorganday so'radi albatta bergan g'oyangiz uchun sizdan qarzdorman jeb telegrammani stolga tashladi men chetga tortdim do'stim nima gap asabim buzilib ketdi gastings hammasi menga ochiq oydin va oddiygina bo'lib ko'rinyapti bu yerda qandaydir xatoga yo'l qo'yilganini ko'rib turibman hammasi bir biri bilan bog'lanib men o'ylaganday bir tartibga tushyapti baribir do'stim bu yerda nimadir borga o'xshayapti qandaydir bir dalil bizdan yashirinib qolyapti puaro yuzlarida aybdorday bir ifoda bilan menga qaradi men nima deyishimni bilmay qoldimrhi bob ronaldning hikoyasi men puaroning nimadan shubhalanayotganiga tushunmadim axir shunday bo'lishi mumkinligini o'zi bashorat qilgandiku rejent geytga borguncha u yo'l bo'yi jepning qutlashi yoqmay qandaydir tumshayib o'tirdi nihoyat do'stim bir xo'rsindi yu fikridan chalg'idi nima bo'lmasin baribir dedi u ronaldning so'zini olish kerak agar uning kallasi joyida bo'lsa hech nima demaydijep dunyoda ko'p odamlar tilidan ilinib o'ziga o'lim hukmini chiqaradi har holda birov biz ularni ogohlantirganmiz yo'q deb aytolmaydi hammasi qonuniy ayblari oshkor bo'lgan sari ular qotillik borasida shunchalik yolg'on botqog'iga ketaveradi ular har qanday yolg'onni ham advokat bilan kelishib olishni unutib qo'yishadi advokatlar bilan toj sohiblari politsiyaning ashaddiy dushmanlaridir toj sohiblari aybi bilan qanchadan qancha jinoyatchilar qonunga chap berib yurishibdi advokatlarning aybi nisbatan kam Ularga chaptasliklari, moliklari uchun Rejent ge -ge bilan bildimki, o'ljamiz uyda ekan. Oila a'zolari nonushta qilayotganlar ustidan chiqdik. jeb ularga yangi lord bilan uchrashmoqchi ekanligini ma'lum qildi. Bizni kutubxonaga olib borishdi. Oradan bir daqiqa o'tib yigit bizga peshvoz chiqdi uning chehrasida xiyol tabassum o'ynab turardi keyin bizga qarab turib lablarini qisib jiddiy tusga kirdi hello inspektor dedi u qanday shamol uchirdi jeb unga hozir gapiradigan gaplaringiz o'zingizga qarshi dalil sifatida ma'no kasb etishi mumkin deb chandib oldi shunaqa deng a dedi ronald u o'rindiqni yaqinroq surib o'tirib sigaret qutisini chiqardi men bor gapni ochiq oydin aytib bermoqchiman milord bilaman bu o'ta ahmoqlik baribir haligi romanlarning qahramonlari haqiqatdan qo'rqishimga sabab yo'q deb balandparvoz gap shunga o'xshab qat'iylik o'zgarmadi mana o'tirish uchun qulay stol va o'rindiqlar yordamchingiz o'tirib yozib olsin davom etdi et. lord eorning taklifini bajo keltirdim to'g'risini aytsam mening keltirgan dalillarim havo sharidek yorilib ketdi ya'ni tutunday tarqab ketdi hatto dort haymerlar ham yordam berolmadi sizlar ehtimol taksi haydovchisini topgan bo'lsangizlar kerak o'sha oqshomda qayerlarga borib kelganingiz bizga besh qo'lday ayon sovuq nazar tashlab uning gapini ma'qulladi jeb skotland yard politsiyachilari tahsinga sazovor agar men odam o'ldirishni rejalashtirganimda taksida uyning oldigacha kelmagan bo'lardim bu to'g'rida o'ylab ko'rdingizlarmi korms puaro bu haqda o'ylagan ha kallamga kelgan edi dedi ediar rejalashtirilgan qotillikka boshqacha tayyorgarlik ko'riladi davom Ronald. unda men muguz ko'zoynak taqqan xaburnimning ostiga malla mo'ylov yopishtirgan va mashinani qo'shni ko'chada to'xtatib haydovchiga javob berib yuborgan bo'lardim garchin umrim bino bo'lib metroga tushmagan bo'sma metroda kelardim umuman advokatim sabablarning mingtasini sizga mendan yaxshiroq topib gapirib berishi mumkin men sizga to'g'ri gapni aytib bermoqchiman odamlardan katta qarzim bor bo'lib uni ertasiga to'lashim shart edi amakimdan qarz olmoqchi bo'ldim u meni yomon ko'rishini bilardim shunday bo'lsa ham nufusiga nasl nasabiga dog' tushishini xohlamasa kerak deb xom xayol qilgan yoshi ulug' odamlar shunday qilishadi afsuski amakim mutlaqo zamonaviy bunaqa narsalarni xayoliga keltirishdan yiroq va kalondimoq ekan og'ir vaziyatga tushib qolganimdan keyin amakimning qizi bilan operda uchrashishga kelishdim so'nggi paytlarda u bilan juda kam uchrashayotgan bo'lsamda uning ko'ngilchanligini yaxshi bilardim unga ahvolimni gapirib berdim u holatimni yaxshi tushunib menga onasidan yodgorlik qolgan berishini aytdi yigit jimib qoldi bu unga qattiq ta'sir qilgan edi yo bunga bizni ishontirish uchun ataylab shunday qildi men uning taklifini qabul qildim keyin qora ishda işte ishlab bo'lsa ham pul topib qaytarib olib beraman deb qasam ichdim marvarid rejent geytdagi uyda ekan biz uni shu zahoti olib kelishga otlandik biz haydovchidan mashinani uyning oldida emas yo'lning qarama qarshi tomonida to'xtatishni so'radik jeraldinya uyda xizmatkordan bo'lak hech kim bo'lmaydi miss karl esa uxlab qolgan lord ejuar kutubxonada deb o'ylagan edi shunday qilib jeraldinya o'z kaliti bilan eshikni ochib kirdi men bo'lsam mashinaning oldida qolib birontasi kelib yo ko'rib qolmadimi deb uy tomonga qarab turdim endi hikoyamning asosiy qismini aytib beraman xoh ishoning xoh ishonmang o'zingiz bilasiz birdan ko'chaning narigi tomondan bir erkak kishining kelayotganiga ko'zim tushib qoldi uni nazardan qochirmay kuzatib turdim uning o'n yettinchi uyga kirib ketganini ko'rib og'zim ochilib qoldi har holda menga o'sha uyga kirgandek bo'ldi mening hayron qolishimga ikkita sabab bor birinchidan u eshikni o'zidagi kalit bilan ochib kirdi ikkinchidan ko'zimga u mashhur aktyorga o'xshab ketdi men bunga ishonch hosil qilish uchun tekshirmoqchi bo'ldim cho'ntagimda lord eoning uyining kaliti bor edi uni yo'qotib qo'yganman deb ertalab uniyo'qotib qaytarib bermoqchi edim oramizda janjal chiqib qaytarib berish yodimdan ko'tarilibdi kechqurun kiyimimni almashtirayotib boshqa narsalar bilan birga oqshomda kiyadigan kostyumning cho'ntagiga solib qo'ygandim haydovchiga shu yerda kutib tur deb ko'chani kesib o'tdimub'zdagi kalit bilan eshikni ochib ichkariga kirdim dahliz bo'm bo'sh hech kim yo'q edi asta kutubxonaning eshigiga borib quloq soldim ehtimol haligi odam amakimning oldiga kelgan bo'lsa kerak deb o'yladim gaplashayotgan bo'lsa ovozlari eshitiladi dedim eshikni oldida birpas turdim lekin hech qanday tovush eshitilmadi xuddi shu payt juda bema'ni ish qilganimni tushunib qoldim rejent kechasi juda xira yoritiladi haligi odam qo'shni uyga kirib ketgan bo'lishi mumkinku axir o'zimam qip qizil ahmoqman da ahmoq bo'lmasam bir begona odamni kuzatib menga nima agar shu topda amakim kutubxonasidan chiqib qolganda holim ne kechardi jeraldinya bilan munosabatlarimizga rahna tushardi uni yomon ahvolga solib qo'ygan bo'lardim bunga qandaydir bir odamning yurish turishi ko'zimga g'alati ko'ringani sabab bo'lardi xolos men ko'cha eshikka borishim bilan jeraldinya qo'lida marvarid bilan zinadan tushib keldi meni ko'rib juda hayron bo'ldi uydan chiqib unga nima bo'lganini tushuntirib berdim biz shosha pisha orqaga operga qaytib keldik ichkariga kirishimiz bilan parda ko'tarilib sahna ochildi bizning teatrdan chiqib ketganimiz hech kimda shubha tug'dirmadi kun juda issiq edi ayrim tomoshabinlar toza havo olish uchun tashqariga ham chiqib kelishgan edi yigit jimib qoldi nima demoqchiligingizni bilib turibman nega bor gapni boshida aytmagandingiz demoqchisiz bunga bo'ynimga qotillik aybi qo'yilishi mumkin bo'lib turgan bir paytda qotillik sodir bo'lgan joyda bo'lgandim deyishim mumkinmi deb javob beraman to'g'risini aytsam qo'rqdim mabodo gaplarimga ishonishgan taqdirda ham baribir bu narsa juraldinya bilan mening boshimga ko'p ma'lomatlar yog'ilishiga sabab bo'lardi bizning qotillikka hech qanday aloqamiz yo'q hech nimani ko'rganimiz ham eshitganimiz ham yo'q ehtimol bunda deyn xolaning qo'li bo'lsa bu mashmashalarga aralashishga arziydimi men sizga amakim bilan bo'lgan janjallar o'z ishlarim haqida gapirib bergandim gapirmaganimda ham kovlab bilib olardingiz agar buni yashirganimda menga shubhangiz ortardi Xat harakatlarimni sinchiklab kuzatgan bo'lardingiz qotillikka aralashmaganim haqidagi bor gapni aytib berib sizni ishontirdim degan umiddaman bundan ko'nglim to'q tanaffus paytida birga bo'lganimiz teatrdan chiqmaganimizni gaplarim to'g'riligiga amin bo'lasiz yolg'on gapirishingizga miss mash ko'ndimi ha hech kimga og'zingdan gullamagin deb ogohlantirganman birov so'rasa tanaffus paytida birga bo'lganmiz faqatgina tashqariga chiqib kelganmiz deb aytgin deya tayinlaganman bo'lgan u yana sukutga cho'kdi endi bu gaplarning hammasi qandaydir yolg'onga o'xshab eshitilyapti men sizga bor gapni aytib berdim hozir sizga marvaridni berib pul olgan odamning qayerda turishini aytib berishim mumkin undan tashqari jradinya nima degan bo'lsam hammasini tasdiqlashi mumkin u o'rindiqqa cho'kib jepga qaradi jepning yuzidagi haligi holat haliyam o'zgarmagan edi lord ejor sizning fikringizcha qotillikni deyn amalga oshirganmi deb so'radi u siz shunday deb o'ylamayapsizmi eshik og'asining gapidan keyin ama sizning miss adams bilan o'ynagan garovingiz haqida nima deya olasiz miss adams bilan garov o'ynabmanmi karlotta adamsn nazarda tutyapsizmi o'sha oqshom karlottaga den uilkenson bo'lib tomosha ko'rsatsa o'n ming dollar taklif qilganingizni rad etmasangiz kerak ronald hayratlanib japga qaradi o'n ming dollar taklif qilibmanmi safsata bu kimdir kallangizni aylantiribdi menda bunaqa pul yo'q nahotki u shunday deganbo'ai axir u o'lganku dedi xotirjamlik bilan u o'lgan ronald bizga bir bir qarab chiqdi boya gapirayotgan paytda xushchaqchaq edi endi rangi oqardi ko'zlarida qo'rquv alomatlari sodir bo'ldi men hech narsani tushuna olmayapman dedi u men sizga bor gapni aytib berdim menga ishonmayapsizlarmi shu payt g'alati bir gapni aytib yubordi yo'q men sizga ishonaman bob erkul o'zini g'alati tutishi biz uyga keldik nima uchun siz endi gap boshlagan edim puaro ishora bilan og'zimni yopdi yvgain faqat hozir emas u shunday deb shlyapasini boshiga bostirib qo'ydi yu tez tez yurib xonadan chiqib ketdi oradan bir soat o'tib jeb kirib keldi lekin puaro haliga dovur qaytmagan edi pakana yo'qmi dedi u men boshimni irg'itdim jeb o'rindiqqa cho'kib peshonasini dastro'mol bilan artdi kun juda qizib ketgandi unga nima bo'ldi je puaro ronald marshga qarab men sizga ishonaman deganda og'zim ochilib qoldi xuddi dramalardagi ko'ngli bo'sh aktyorga o'xshaydi uni tushunolmay qoldim uning fikriga qo'shildim shunday dediyu chiqib ketdi ronald to'g'risida sizga nima dedi hech nima dedim umuman hech nima demadimi mutlaqo uni gapga solmoqchi bo'lgan edim qo'lini silkib qo'ya qoldi keyin o'z holiga qo'yib qo'ydim shyapani bostirib kiydiyu biz bir birimizga qarab qoldik jeb qilib chakkasiga brmog'i bilan nuqib qo'ydi balki uning bir kamdir mana shu vaziyatda hatto uning fikriga qo'shilgim ham kelib ketdi jeb ilgariyam puaroning bir nuqoti kamligini tez tez shama qilib turardi u vaqtlarda jeb puaro nima bilmasdi endi do'stimning xatti harakatidan o'zim o'zimham shubhalanib qoldim uning esi kirdi chiqdi bo'lmagan taqdirda ham har holda asabi o'ynab ketgandi o'zi yaratgan qoidalar tantana qilgan bir vaziyatda o'sha qoidalardan o'zi voz kechib o'tiribdi bu yog'i qandoq bo'ldi endi u qadimdan shunaqa g'alati dedi bilaman u daho lekin shuniyam bilamanki donolik bilan nodonlik doimo yonma yon yurgan ularning orasi bir qarich bo'lgan istagan paytda ular orasidagi chiziq uzilavergan u hamma vaqt og'ir ishlarni xush ko'rardi yengil ishlar uni qoniqtirmasdi lekin bu narsa uni jonli voqelikdan uzib qo'yadi u o'zi yaratgan o'yinni o'ynamoqchi bo'ladi kartaboz qari lediing kartalarini o'zi xohlaganicha terib chiqishga o'xshash agar ko'nglidagi amalga oshmasa bo'lsa buning aksi ish yengilgina hal etiladigan bo'lsa kartalarni shunday sizadiki yutuq qiyinchilik bilan kelib chiqsin men uning xatti harakatlariga xuddi mana shu nuqtai nazar bilan qarayman men e'tiroz bildira olmadim uning xatti harakatlarini o'zim ham tushuntirib bera olmayman men kaltabaqay do'stimga shu qadar bog'lanib qolganmanki uning o'zini bunday tutishidan xavotir olyapman xolos ikkalamiz g'amga botgancha ma'yus o'tirgandek xonaga puaro kirib keldi endi u ancha xotirjam ko'rinardi boshidan shlyapasini olib qo'lidagi aso bilan birga stolga qo'ydi keyin odatdagi o'rindig'iga cho'kdi kelganingiz yaxshi bo'ldi jeb o'zim ham siz bilan iloji boricha tezroq uchrashmoqchi bo'lib turuvdim jeb indamay unga tikildi u bu gapning boshlanishi ekanligini tushundi keyin puaroning nima deyishini kutib turdi do'stim sekin har so'zini salmoqlab gap boshladi jeb gapimga quloq soling biz ishda işte, hamma soha bo'yicha nohaq ekanmiz tan olish achinarli lekin biz xato qilayotgan ekanmiz ish to'g'risida tashvish qilmay qo'ya qoling hammasi to'g'ri hal qilingan dedi je yo'q bu gapingiz ham meni ich iç ichimdan ranjitadi o'sha yigitchaga qy qiligligiga yarasha jazosini mendan ku umuman xavotir bo'lmay qo'ya qoling shunday bo'lsa ham baribir xavotirdaman sizni bu yo'lga kim boshlagan edi edikarlota adamsni e'tibordan qochirmang degan men bo'laman uning amerikaga xat yozganini gapirib bergan ham men o'zim har bir qadamingizni men yo'lga solib turgandim siz bo'lmaganingizda baribir o'zim ham shu yo'lga kirgan bo'lardim sovuqqina qilib dedi jeb gapning indallosi shuki siz buni mendan oldinroq ilg'ab oldingiz bor gap shu agar mening maslahatimga kirib obro'yingizni yo'qotsangiz men o'zimni kechira olmayman xotirjam bo'ling bu ish bo'yicha bergan maslahatlaringizni hech qachon unutmayman jeshundaydeb menga gap bunda emaspuaro sabri chidamay tili bilan tomog'ini taqillatib qo'ydi menga bunaqa ishonch kerak emas aytib qo'yay bundan keyin menga ishonchingiz butunlay yo'qoladi siz ham men ham erkul puaro muvaffaqiyatsizlikka o'zimizni ruhan tayyorlaylik buning asosiy sababchisi men o'zimman puaro ma'yus tortdi buni ko'rib jeb xoholab yuborishdan o'zini to'xtata olmadi puaroning latyedi puaro meni kechiring deya jeb ko'zlarini artdi siz shu topda momaqaldiroqdan yuragi yorilib ketgan o'rdakka o'xshab ketdingiz gapimga quloq soling bu gaplarni qo'ya turaylik bu ishga aloqador bo'lgan hamma maqtovlarniyam tana dashnomlarniyam o'z gardanimga olaman bu picha shov shuvlarga sabab bo'ladi siz haqsiz men ayblov hukmini chiqarish uchun qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman ehtimol zo'r advokat topilsa janobni asrab qolish mumkin hakamlarning kallasiga qanday fikrlar kelishini hech qachon bilib bo'lmaydi hatto ayblov hukmi e'lon qilinmagan taqdirda ham qanaqa odamni qo'lga olganimiz hammaga ma'lum bo'ladi Poirot unga ma'yus boqdi siz kalon kalondimoqsiz o'zingizga doim ortiqcha bino qo'yib yurasiz hech qachon mana bu ish bunday emasdur ehtimol deya o'zingizga savol berib ko'rmaysiz Biror narsadan hech qachon shubhalanmaysiz siz hech qachon bu ish juda yengillik bilan ochilyapti ya deb o'ylamaysiz ishonchingiz komil bo'lsin men unday emasman siz bo'lsangiz kechirasiz kechirasizu doim izdan chiqib ketaverasiz nega ba'zi ishlar yengilgina ochilishi mumkin emas ekan buning nima yomon joyi bor puaro unga qarab bir xo'rsinib qo'ydi yu kallasini sarak sarak qildi tamom sizga boshqa hech nima demayman unda o'z ishimizga qaytaylik dedi jeb nimalar qilganimni eshitgingiz kelayotgandir albatta xo'sh gap bunday jradinya marsh bilan uchrashdim uning gaplari janobning gaplariga mutlaqo mos keldi men ular avvaldan kelishib olishgan deb o'ylamayman menimcha yigit uni aldagan har holda qiz uni sevadi Uning uninghni juda yuragiga yaqin oldi shunaqa Miss u nima dedi? juda hayron bo'ldi marvarid haqidagi gaplarchi deb so'radim to'g'ri ekanmi to'ppa to'g'ri kapitan mash uni garovga qo'yib ertasi ertalab pul olgan lekin bu asosiy gaplarga taalluqli emas nazarimda amakisini o'ldirish fikri uning kallasiga qiz bin oeu qizga qarzi ko'payib ketgani haqida mayus tortib gapirib bergan keyin marvaridga shama qilgan quningqg'iga ilinadiyu birgalashib rejen di yigit qizning ketidan uyga kirib kutubxonaga yo'l oladi lord eorni saranjomlab dahlizga chiqadi aftidan qiz uni uyda ko'rib qolishni xohlamaydi uni kochada taksining oldida ko'rishni rejalashtirgan ertasiga ertalab marvardni garovga qo'yadi axir o'zini boyagidek muhtoj odam qiyofasida ko'rsatish kerak-ku. Qiz bilan teatrdan chiqmaganliklarini kelishib olgan kapitan Marsh uchun dedi un operdan oz bir o'zi chiqib ketishi qulayligi kallangizga kelmadimi o'z kaliti bilan sekingina eshikni ochib uyga kirishi amakisini o'ldirib teatrga qaytib kelishi mumkin edi ku buning o'rniga uyning oldida taksini kuttirib qo'yishi istalgan vaqtda sotib qo'yishi mumkin bo'lgan va asablari toliqqan bir qizni o'zi bilan birga olib borishi bunday dahmazaning unga nima qizn gaajeb kulib qo'ydi siz bilan men uning o'rnida bo'lganimizda bunday qilmagan bo'lardik biz kapitan marshdan ko'ra aqlliroqmiz bunga ishonchim komil emas u menda aqlli odam sifatida tasavvur qoldirdi har holda erkul pn aqlli bo'lmasa kerak bunga men ishonaman puaro unga sovuqqina nazar tashlab qo'ydi agar u aybdor bo'lmasa nima maqsadda miss adamsni bu yo'lga boshlagan iekan davometdijeb buning zamirida balki boshqa bir sabab haqiqiy jinoyatni yashirish bo'lgandir ana shu yerda sizning fikringizga mutlaqo qo'shilaman jinday bo'lsa da fikrimiz bir joydan chiqqanidan xursandman puaro jebga qarab qo'yib so'radi miss adamsning o'limi haqida fikrlaringiz qalay fjeni yo'tal tutdi men uning o'limini jinoyatchi uchun qulay sharoit yaratib bergan tasodif deb hisoblayman menimcha kapitan mashning karlotta adamsig o'imiga aloqasi yo'q u qizni qo'rqitib qo'yishi yoki pul bilan og'zini yopib qo'yishi mumkin edi miss adams qo'lida aybsizligini isbotlovchi dalil bo'la turib jinoyatchining o'rniga begunoh bir ayolni ya'ni missis deyn uilkinsonni dorga torta olmasligi kallangizga kirib chiqmadimi deyn uilkinsonni dorga osisha olmasdi tushlik paytida montigu karnerning aytgan gaplari keragidan ortiq ishonchli lekin qotil uning gaplaridan bexabar edi siz misiye puaro munozaraga isosiza shunaqamasmi ronald mashni begunoh deb hisoblayapsiz siz, siz uning rejengeytdagi uyga o'g'rincha kirib ketgan odam haqidagi gapiga ishonasizmi puaro yelka qisdi uning nazarida o'sha odam kimligini bilasizmi taxmin qilishim mumkin u bu odam aktyor martin brayn deyapti bu sizga yoqadimi bu odam hatto lord ejar bilan tanish ham emas shundoq odamning qo'lida kalit bilan bu uyga kirishi juda g'alati ku unda mister martin o'sha kuni londonda bo'lmagan edi desam bu sizni hayron qoldirishi tabiiy u yosh ledi bilan tushlik qilib kechasi o'n ikkilar atrofida londonga qaytib kelgan edi e ha shunaqa deng yo'q bu hayron qolarli gap emas o'sha yosh xonim ham artist ekanmi yo'q shlyapa magazini sohibasi karlotta adamsning dugonasi miss drayver ishonsangiz uning ko'rsatmasi shubhadan xoli men ham undan shubhalanayotganim yo'q do'stim otaxon sizni laqillatishgan dedi jeb kulimsirab o'n yettinchi uygayam qo'shni uygayam biron jonzot kirmagan bundan qanday xulosa chiqarish mumkin janob aldaganoro afsuslanib kallasini qimirlatib qo'ydi unda parijlik d kim bo'ladi jeb yelkasini qisdi bu ilgariroq bo'lib o'tgan qandaydir sarguzasht bilan aloqadordir qiz zoti yarim yil ilgari berilgan sovg'ani biron bir jinoyat bir yo'lida asrab yurishi mumkin emas yarim yil deya ming'irladi buaro keyin kutilmaganda uning ko'zlari chaqnab ketdi yo xudoimey shu qadar anqov bo'lmasam nima gap deb so'radi jeb ajablanib quloq soling poro o'rnidan turib jepning yelkasiga shappatilab qo'ydi nima uchun miss adamsning oqsochi ham miss drayverning ham tilla qutichadan xabari bo'lmagan bu Bo bilan nima demoqchi bo'lyapsiz tilla qutcha yangi edi miss adams uni yaqindagina olgan parij noyabr to'a to'gri bu quticha sovg'a qilingan sana sovg'a endi berilgan noyabrda emas quticha esa yaqinginada sotib olingan o'tinib so'rayman sizdan jeb buni aniqlang aftidan quticha parijda sotib olingan agar u bu yerdan sotib olinganda zargar ma'lum qilgan bo'lardi yolvoraman jeb ma'lumotlarni tartibga keltiring aavd degani nima kim u shuni judayam bilgim kelyapti kelyaptiniyam derdik tekshirsak tekshiraveramiz zarari yo'q ko'ngilchanlik bilan dedi jeb meni bu narsa hayajonga solayotgani yo'q lekin qo'limdan nima kelsa shuni qilaman qancha ko'p ma'lumot yig'sak shuncha yaxshi jeb bizga boshini silkib xonadan chiqib ketdi yigirma uchinchi bob xat endi esa dedi poro biz nonushta qilib olamiz u tirsagimdan tutib kulib qo'ydi bunga ishonsa bo'ladi tushuntirdi u puaro o'zining asl holatiga kelganidan suyunib qo'ydim nazarimda jebning gaplari uni qoniqtirgan edi qutichani sotib olgan xaridorni topish ehtimol o'z nufuzini saqlab qolishning yagona chorasi edi biz nonushta qilgani ketdik biz tamada qilayotgan stolning ortida Brian martin bilan jennya Driverni ko'rib dong qotib qoldim jeb gapirgan gaplarni eslab ular don olishib yurarkanda degan xayolga bordim Jenny bizni ko'rib qo'lini silkib qo'ydi biz qahva ichayotganimizda u o'rnidan turib stolimizdagi bo'sh stulga kelib o'tirdi siz bilan gaplashsam bo'ladimi, Monsieur Poirot? albatta mademoiselle. ko'rganimdan xursandman Monsieur bizga qo'shilmaydimi? Uning kelmasligini o'zim iltimos qildim gap shundaki siz bilan Carlotta xususida gaplashmoqchiman shundaymi mademoiselle? siz uning bironta erkak bilan do'stlashgan do'stlashmaganini bilmoqchi bo'lgandingiz shunaqa emasmi ha shunaqa men bu haqda ko'p o'yladim o'sha suhbatimizni eslab shunday xulosaga keldimki u yoqtirib qolganmidi yo ya, endi yoqtira boshlaganmidi bilmadim bir yigit bor bu Bo, ronald marsh nima uchun shunday xulosaga keldingiz madmuazel birinchidan karlotta bir vaqtlar omadi yurishmagan bir yigit haqida gapirib bergan edi u o'zini tiyib yursa juda yaxshi odam bo'lishi mumkin ekan, lekin o'zini o'zi xarob qilgan ekan men bunaqa hodisalarni ko'p eshitganman ularga ishonib qanchadan qancha qizlar aldangan karlotta juda mulohazali qiz edi lekin nodonlik qilgan. dedim o'zimcha unga nimadir bo'lyapti menimcha uning nomini tilga olmasa da gapirganda nuqul uni nazarda tutayotgani sezilib turardi bu haqda nima deysiz u mening do'stimga jiddiy tikildi o'ylashimcha madmozel siz menga eng qimmatli ma'lumotni bergan bo'lsangiz kerak aftidan siz o'ylagan jentlemen ronald marsh hozirgina hibsga olinganini -Ko eshitmagan ko'rinasiz demak men mulohazalarimni bayon qilishda kechikibman da kechdan ko'ra kech degan gap bor dedi erkul poro ma'lumotingiz har holda menga tashakkur sizga tashakursizga madmozeljennyi o'rnidan turib martinning oldiga qarab ketdi poro bu gap marsh haqidagi fikrlaringizga rahna soladigan bo'ldi yo'q gastings aksincha uni mustahkamlaydi jennining bunday mardona gapirgan gaplariga qaramasdan puarro qayerdadir yuragining ich iç ichidan ikkilanganiga ishonchim komil bo'lgan edi shundan keyin puarro bir necha kun lord ejor ishi haqida lommim deb og'iz ochmadi agar bu haqda gap ochadigan bo'lsam mubham javob bilan kifoyalanib qo'ya qolardi boshqacha aytganda u qo'lini yuvib qo'ltiqqa urgan edi uning ajoyib va g'aroyib kallasida qotillik nuqtai nazaridan paydo bo'lgan g'oya fikrda qandaydir nomuvofiqlik paydo bo'lsa tan olish kerakki ishi yurishmas edi bu ish bo'yicha olib borgan ish tahlili ishonchli to'g'riday bo'lib qotil ronald marsh edi lekin borganto'gronald qotil shu deb oshkora aytolmadi shundan keyin ishga qiziqishim qolmadi deb mug'ombirlik yo'liga o'tdi mening fikrim shunday edi aftidan u bunda qandaydir dalillarga dalillargayaardi paro yuzaki olib oldingi bobda uning tutgan yo'li haqida men gapirgan gaplar butunlay noto'g'ri bo'lib chiqdi biz nonushta qilib o'tirgandik o'tirgandikporoning oldida patnisda odatdagiday bir o'ram xat turardi u chaqqonlik bilan xatlarnia boshladi birdan amerika lirasi yopishtirilgan maktubni olib xursandchilikdan qichqirib yubordi puaro uni ikki marta o'qib chiqib keyin bir o'qib ko'rmaysizmi xatni qo'limga oldim unda quyidagi so'zlar yozilgan edi qimmatli edimsie puaro sizning yozgan iltifotli maktubingizni o'qib nihoyatda ta'sirlandim bo'lib o'tgan voqealar meni hayajonga soldi qattiq alamdan yurak bag'rim ezilib yotgan paytda gazetalarda yozilayotgan bo'xtonlar dard ustiga chipqon opam hech qachon narkotik moddalarni iste'mol qilmagan bunga ishonchim komil u bunday narsalardan juda qo'rqardi buni o'z og'zidan ko'p martalab eshitganman agarda opam o'sha odamning o'limida jinday bo'lsa da qatnashgan bo'lsa uni yomon ko'rganidan yoki yomon niyat bilan ishtirok etmagan garchi xat uning ishtirok etganini tasdiqlasa ham uning so'nggi maktubidan mahrum bo'lishni istamayman men sizga xatning asl nusxasini yuboryapman xatni menga qaytarib yuborishlarining tadorigini ko'rasiz deb ishonaman agar o'zingiz aytganingizdek xat uning sirli o'limi sababini ochishda sizga yordam beradigan bo'lsa u qo'lingizga tushishi kerak siz xatingizda karlotta do'stlarining nomini tilga olmaganmi deb so'rabsiz ha u ko'p odamlarning nomini tilga olgan lekin birontasini alohida ajratib ko'rsatmagan ko'proq yoshligidan birga o'sgan briyan martin jenne draver degan qizni va kapitan marsh degan odamni gapirgan sizga biron nimada yordam berishni juda juda istayman nazarimda siz opa singil bir birimizga haddan tashqari suyanib qolganimizni tushungan bo'lsangiz kerak Sizga minnatdorlik bildirib, Lucy adams hozirgina xatni so'rab politsiyadan bir ofitser kelib ketdi men unga xatni sizga jo'natib yuborganimni aytdi. nazarimda uni birinchi bo'lib siz ko'rishingiz kerakday tuyuldi skotland yardda opamning qotil emasligini isbotlaydigan birinchi manba sifatida zarur hujjat bo'lib xizmat qiladi xatni ularga berib qo'yarsiz iltimos keyin uni menga qaytarib o'zingiz menga murojaat qilgan so'nggi so'zlari bu demak shaxsan o'zingiz ham unga maktub jo'natgan ekansiz da dedim xatni stolga qo'yib nega bunday qildingiz puaro karlotta yozgan xatning asl nusxasi sizga nima uchun kerak bo'ldi u cho'ntagidan xat varaqlarini chiqardi nega xat yozganimni tushuntirib berishim qiyin gassins xatning asl nusxasi mashhul noaniq narsalarga aniqlik kiritsa kerak deb o'ylovdi tushunmayapman undan nimalarni aniqlamoqchi bo'lgandingiz bu odatdagiday bir xat poro xo'rsindi hamma gap shunda da odatiy hol bo'lsa xat bunday yozilishi mumkin emas bo'lmagan gap yo'q birodar shunaqa bilasizmi men yiqqan tergan dalillar faktlarni bir ipga terib chiqsam mantiqiy bir izchillik yuzaga kelyapti endi mana bu xat kelib qoldi bu dalillarga yopishmayapti demak kimdir nohaq yoki noto'g'ri ish qilgan bo'lib chiqadimi yani yo Poirot, yo xat shunaqami Erkul erkiul nohaq do'r degan gap kallangizga kelmadimi dedim iloji boricha muloyimlik bilan poro tana aralash menga nazar tashladi men xato qilgan paytlar ham bo'lgan Lekin hatto mendan o'zini olib qochgan joylar ham bor. Men buni topib ushlashim kerak. shundan keyin u lupa bilan xatni sinchiklab tekshira boshladi xatning har bir sahifasini tekshirib bo'lib menga uzatib turdi men varaqlardan g'ayritabiiy biron nima xat xat chiroyli husn bilan bir tekstda yozilgan edi bu yerda hech qanday qalbakilik yo'q bari bitta qo'l bilan yozilgan shunday bo'lsa ham babitta qo bunday bo'lishi mumkin emas birdan u to'xtab qoldi qo'limdan varaqlarni yulqib olib ularni yana diqqat bilan tekshira boshladi keyin kutilmaganda qichqirib yubordi bu paytda men derazadan tashqariga qarab turuvdim uning hayqirig'ini eshitib tezda hayajondan qaltirardi ko'zlari mushukning yonardi u bilan varaqni ko'rsatdi ko'ryapsizmi gassing mana buni qarang tezroq men stol oldiga keldim u o'rtadagi varaqlardan biriga barmog'ini nuqib turardi u varaqlarning hammasining cheti bir xil bu yog'i boshqa varaq lekin bir tomoni notekis u yulib olingan endi nimani nazarda tutayotganimni tushundingizmi bu varaq demak xatning bir varag'i o'rtadan olib qo'yilgan men shubhasiz noqulay holatga tushib qoldim qanday qilib bunday bo'lishi mumkin bunda biron ma'no bormi ha ha bor o'qib ko'ring o'zingiz tushunib olasiz bu juda ustalik bilan amalga oshirilgan men xatga qaradim endi ko'rdingizmi dedi xat karlotta kapitan marsh haqida yozayotgan joyida uzilgan u kapitanga achinib unga mening dasturim ma'qul tushdi deb yozadi keyingi sahifa u dediki degan so'z bilan boshlanadi lekin azizim mana shu ikki iboraning orasidagi butun boshli bir varaq olib tashlangan demak yangi sahifadagi u avvalgi sahifadagi u bo'lmasligi mumkin Aslida ham xuddi mana shunday odam kapitan marsh emas diqqat qiling shundan keyin keyin uning ismi biron marta ham tilga olinmaydi bu juda g'aroyib qotil qandaydir yo'l bilan xatni qo'lga shubhasiz uni bo'lgan lekin boshqa yo'l tutgan xatning o'sha varag'ini ajratib olib qolgan qarabsizki ayb boshqa odamga yangi lord ejorga yani o'ldirishi uchun uchun asosi bor bo'lgan bo'lgan odamga yopishtirilgan bu xat qotil haqiqiy sovg'a keyin u xatning bir olib qolib jo'natib yuborgan men poroga hayratlanib qaradim uning fikrlari to'g'riligiga unchalik ishonchim komil emasdi chunki ajratib olingan varaqdan karlottaning o'zi foydalangan bo'lishi ham mumkin edi lekin puaro hozir shu qadar xursand ediki uning quvonchini yo'qqa chiqarishga ko'nglim bo'lmadi umuman olganda u bo'lib chiqishi ham mumkin edi shunga qaramasdan uning fikrlaridagi ikkita zaif nuqtani ko'rsatishga jurat etdim u odam kim bo'lmasin xatni qanday qilib qo'lga miss adams uni sumkachasidan olib oqsochga bergan va uni jo'natib yuborishini un tayinlagan edi ku shunday ekan bu borada ikkita taxmin bor yo oqsoch yolg'on gapirgan yo bo'lmasam o'sha oqshom karlotta adams uchrashgan men bosh irg'adim nazarimda bu taxminlardan ikkinchisi haqiqatga yaqinroq biz hali miss adams soat olti bilan to'qqizlar orasida qayerlarda bo'lganini bilmaymiz ku bu vaqtda u qotil bilan uchrashganiga ishonchim komil balki ikkalasi biron yerda ovqatlangan hamdir keyin unga oxirgi yo'l yo'riqni bergandir xatga nima bo'lganini hali aniq bilmaymiz taxmin qilishimiz mumkin xolos miss adams uni jo'natmoqchi bo'lib qo'lida ushlab turgandir yoki restoranda stol ustiga qo'ygandir qotil adresini ko'rib xavf xatarni sezib qolgandir ehtimol u chaqqonlik bilan olib biron joyda o'qigandir keyin varaqni ajratib xatni yana joyiga qo'yib qo'ygandir bular barini qanday qilib amalga oshirgan buning qizig'i yo'q lekin ikkita narsa oydinlashyapti adams o'sha qotil bilan uchrashgani aniq lekin bu uchrashuv yo lord o'ldirilgandan ejar o'ldirilganbo'gan mening nazarimda tilla qutichani xuddi mana shu qotil sovg'a qilgan ehtimol quticha ko'ngilxushlik chog'laridan xotira sifatida sovg'a qilingan bo'lishi ham mumkin unda demak qotil bo'lib chiqadi tilla bu yerda nima ahamiyati borligi menga esingizdami gassings adams ichmagan tushunarsizbu haqa uning singlisi ham yozgan men uning gapiga ishonaman na uning do'stlari na oqsoch olmadi nima uchun endi u o'lgandan keyin quticha chiqib qoldi chunki u veranal ichgan edi degan taassurot qoldirish kerak bo'lib qolgan tag'in buni u uzoq vaqt yarim yildan buyon iste'mol qilib yurganmish karlotta qotillik amalga oshirilgandan keyin qotil bilan bir necha daqiqaga ular rejalari muvaffaqiyatli bajarilganligini nishonlash uchun qahva ichishgan qotil qizning qahvasiga ertasiga bir umr uyg'onmaydigan darajada vernal solib yuborgan dahshat dedim titrab ketib ha bu yaxshi bo'lmagan dedi puoro quruqqina bu haqda jebga ma'lum qilasizmi ma? deb so'radim hozir emas unga nimayam deya olardim og'aynimiz jeb bo'lmagan gap qiz oddiygina bir varaqqa xat yozgan xolos Shu ham gapmi deydi qo'yadi men aybdorlarcha boshimni egdim shunaqa desa unga nima deb e'tiroz bildira olardim hech nima shunday bo'lishi ham mumkin shuni yaxshi bilamanki bu tasodif tasodif bo'lmagan. Ha, xuddi shunday. Biz esa emasligini asoslab berishimiz kerak. Poro gapdan to'xtab qoldi. Uning buasosauning xayolga berilgandek holat zuhur etdi. Gassings, etdin qilinga. qotil pishiqroq aqlliroq bo'lganda ma'lum bir tartib asosida ish ko'rganda xatni yirtmagan balki qirqib olgan bo'lardi unda biz hech nimani sezmasdik mutlaqo hech nimani demak u ehtiyotsiz odam bo'lgan deb kulib qo'ydim yo'q yo'q aslo u shoshilgan bo'lishi mumkin etibor qiling varaq yirtib olingan u jim qolib keyin shunday dedi menimcha undan tashqari boshqa narsa ham bor Ha bunga gassins siz ham e'tibor bergan bo'lishingiz kerak Mana bu d deganning qo'lida o'zini oqlaydigan juda asosli dalil bo'lishi kerak Tushunmayapman. avval kelib u rejen geytda lord ejorni keyin Carlotta adamsni o'ldirgan bo'lsa qanday qilib uning qo'lida o'zini oqlaydigan asosli dalil bo'lishi mumkin gapingiz mutlaqo to'g'ri dedi Men ham xuddi shuni nazarda tutayapman. unga o'zini oqlash uchun asosli dalil kerak bo'lgan va bu u buni ikkinchi bir o'rin hozirlaganhaqiqatan ham uning nomi d harfidan boshlanadimi adamsga ma'lum bo'lgan bosh harfimi gapdan to'xtadi keyin xotirjamlik bilan shunday dedi qaysi erkakning otimi tahalla sumi d harfi bilan boshlanadigan bo'lsa uni topishimiz shart gasins haha uni albatta topishimiz lozim